ICT Week axborot kommunikatsiya texnologiyalari haftaligi doirasida IT sohasida faoliyat yuritayotgan ayollar uchun yaratilgan imkoniyatlar va muammolarga bag'ishlangan konferensiya ham tashkil etilgan bo'lib, uni raqamli texnologiyalar vaziri maslahatchisi Kamola Sobirova ochib berdi. Umuman olganda ICT Week O'zbekiston 20 yildan beri qilinmoqda va bu yili 50 davlatdan ziyod 200 ta kompaniya vakillari kelishgan, 700 dan ziyod mehmonlar keldi. Mana shu tadbirlarni natijasida O'zbekistonda ko'plab IT kompaniya, xorijiy IT kompaniyalar ochilmoqda va bo'sh ish o'rinlari yaratilmoqda. Endi bizda mana shu bo'sh ish o'rinlariga munosib kadrlarni yetishtirib berish juda ham katta vazifa. Biz uchun raqamli O'zbekiston davlat strategiyasida 2030-yilga borib 300 mingta IT mutaxassisi bo'lish kerak, ya'ni 300 mingta IT mutaxassisini yetishtirishimiz kerak. Mana shu mutaxassislarning orasida ayollarni ham ulushini ko'paytirish maqsadimiz. Shu maqsadda biz bugungi tadbirni tashkil ettirdik. Bu tadbirga qo'shni davlatlardan o'z yo'nalishida ekspertlar keldi va o'z muvaffaqiyat yo'li bilan o'rtoqlashdi va bu o'ylaymanki, yosh qizlarimizga aynan IT sohasiga endi kirib kelayotgan yosh qizlarimizga katta motivatsiya va foydali maslahatlarga ega bo'lishdi. IT sohasining turli jihatlari, jumladan muhokama qilish zarur bo'lgan mavzular bo'yicha bir qator spikerlarning chiqishlari orqali esa ishtirokchilar kasbiy rivojlanish, innovatsiyalar va yetakchilik borasidagi bilimlarini mustahkamlab, axborot texnologiyalari sohasidagi yetakchi ayollarning faoliyat yo'llari bilan yaqindan tanishib, ular duch kelgan qiyinchiliklarni qanday yengib o'tganliklarini ham bilib olishdi. Bundan tashqari, ushbu konferensiyadan IT sohasida muvaffaqiyatli karyera qurishga intilayotgan ayollarni ilhomlantirish va o'zaro tenglikni qo'llab-quvvatlash maqsadida dunyoni oldinga siljitadigan tashabbuslar nomli panel muhokamasi ham o'rin olgan. IT haftaligida Uzinfocom 12 dan ortiq loyihalar bilan ishtirok etyapti. Lekin eng asosiy ko'rsatgan taqdimot qilgan loyihalarimiz bu sun'iy intellekt loyihalari. Menimcha aynan sun'iy intellekt yo'nalishidagi eng ilg'or loyihalar bo'ldi hozirgi kunda. Loyihalarimizdan tashqari aytmoqchimanki, bizning kompaniyada ayollarga alohida bir e'tibor qaratiladi va shunga yo'naltirilgan loyihalarimiz ham ko'p. Birinchisi, biz yaqinda shu yili Women in Tech degan uyushma bilan dokumental film ishga tushirganmiz. Aynan IT sohasidagi yosh qizlar haqida. Bu aynan menimcha sразу bittada ko'pchiligi ta'sir ko'rsatish mumkin bo'lgan case, chunki shu vaziyatda qizlar regiondan chiqqan, viloyatdan chiqqan qizlar, juda ham ko'p to'sqinliklarga uchragan qizlar shunaqa dahshat natijalarga erishgan, o'zini IT loyihasi bilan Amerikalarga borib kelishgan, yutib kelishgan bu loyiha bilan. Menimcha bu eng zo'r namoyandasi, qanchalik bizani qizlarning salohiyati kuchli va qanchalik yutuqlarga erishish mumkin va barcha chegaralarimiz bizani ongimizda deb o'ylayman. Aynan shunga yo'naltirilgan. Bundan tashqari Uzinfocom ichida aynan ayollarni salohiyatini va liderligini kuchaytirish uchun Uzinfocom Women Club bor. Bu aynan Uzinfocom ayol xodimlari uchun qilingan. Ularni alohida rivojlanishga treninglar bor, shaxsiy rivojlanishga yo'naltirilgan o'quv dasturlarimiz bor va shu narsa ham ayollarni kuchaytiradi. Bundan tashqari ko'proq ayollarni IT-ga jalb qilish uchun biz ayol qizlar uchun stajirovka bor Uzinfocomda. Aynan qizlarni jalb qilish uchun oxirgi marta bu stajirovkani ishga tushirganimizda 200 dan ortiq qizlar saralash anaqasidan o'tishgan, jarayondan o'tishganda oxirida 10 tagasi qolgan. Ular bizda ustozga ega bo'lib, 2 oy davomida aniq dastur asosida stajirovka o'tish imkoniyatiga ega va hammasi muvaffaqiyatli o'tadigan bo'lsa, yana Uzinfocomda ishlashga imkoniyatiga ega qolishligi mumkin. Endi bizani sharqona madaniyatimiz ayollarni o'ziga yarasha rolini, vazifalarini hisobga olgan holda menimcha imkoniyatlar cheksiz deb o'rganish ham mumkin, onlayn o'rganish mumkin, uydan o'tirib ishlash ham mumkin onlayn. Ya'ni menimcha aynan O'zbekistonda bu boshqa teng bo'lgan yo'nalish bo'lmasa kerak, shu IT-ga bemalol rivojlanishsa bo'ladi, bemalol ishlasa bo'ladi. Faqat menimcha xohish bo'lsa bo'ldi harakat bilan. Konferensiya yakunida ishtirokchilar IT Ladies Uzbekistan IT sohasidagi ayollar uchun cheksiz imkoniyatlar jurnalining taqdimoti bilan ham tanishdi.
O'zbekistonda birinchi IT Ladies Uzbekistan degan jurnalga asos soldik. IT ta'lim uyushmasi IT Ladies hamjamiyati bilan hamkorlikda 20 nafar qahramon qizni o'z ichiga olgan jurnalimiz. Ular o'z sohasida qiyinchiliklar orqali muvaffaqiyatga erishib, bugun har qanday O'zbekistondagi, balkim dunyodagi qizlarga ham o'rnak bo'la oladigan qizlar. Ularni biz jurnalga olib chiqishimizdan maqsad boshqa qizlarni aynan IT sohasiga qiziqtirish, bu orqali ayollarni IT'dagi ulushini ko'paytirish. Chunki IT'da ayollar, aynan ayollar uchun juda ham katta imkoniyatlar bor. IT sohasi shunaqaki, bu hattoki uy bekasi ham bemalol uyda o'tirib o'sha IT sohasi orqali karyera qurishi, oilasiga foyda keltirishi, o'zini moddiy tomondan ta'minlay olish imkoniyati bor. Shu boisdan ham bu jurnal chiqarish kerak deb o'yladik. To'g'risini aytsam, IT'ga kelishdan oldin men IT'da buncha ko'p qizlar borligini xayolimga ham keltirmaganman. Meni xayolimda ham IT baribir ko'proq bu o'g'il bolalarning sohasi deb o'ylardim, lekin kirib kelganimdan keyin shu darajadagi muvaffaqiyat qozonayotgan qizlarni ko'rdim va albatta ularni qaysidir tadbirlar orqali qo'llab-quvvatlash. Masalan, may oyida IT Star ko'rik tanlovini o'tkazdik. Ko'plab nominatsiyalar bo'yicha deyarli hamma nominatsiyani qamrab oldik va qizlarni oz bo'lsa ham qandaydir rag'bat orqali ular uchun o'sha bergan statuetkamiz ham juda ham katta motivatsiya bo'lib xizmat qildi. Juda ham xursandchilik bo'ldi. Demak, har qanday sohada agar sizni e'tirof etishsa, sizni faoliyatingizni e'tirof etishsa, bu siz o'zingizni ustingizda yana ham ko'proq ishlashingiz va atrofdagilarga ham o'zingizni muvaffaqiyatingiz yashash ishtiyoq tug'iladi. Meni bir narsa juda ham o'zi to'g'risini aytsam ta'jubga soladi. Qaysidir soha egalari odatda o'zini kasbini qizg'anadi boshqalarga ulashishdan. Lekin IT'da men qizlarda umuman boshqacha narsa ko'rdim. Ular o'z bilgan narsasini atrofidagi qizlar bilan ulashishga hech qachon qizg'anishmaydi. Doim qandaydir bloklar yuritishadi. Bloklar orqali bepul o'zlarini bilimlarini ulashishadi va bu juda ham tahsinga sazovor deb hisoblayman. Bu qizlar bizani zamonamiz qahramonlari va ularni tanishish kerak jamiyat. Shu uchun ham bunday tadbirlar, mana shunday biz o'sha yaratayotgan IT Ladies jurnali ham mana shunday maqsadlarni ko'zlagan. ICT Week Uzbekistan 2024-yilgi axborot kommunikatsiya texnologiyalari haftaligini xabarovuzda kuzatib boring.